er va ayol nikoh holatda nikoh bo'lib turgan vaqtida bir-birlariga bu uzuklarni taqishlik nikoh uzugi deb nomlab qo'yishadi buni. Bu nikoh uzugini maqsad nima u taqishdan? Maqsad ana shu er va ayolni o'rtasidagi munosabat buzilmasligi va nikohdan keyin ajralmasliklari uchun bir sababdek nikoh uzugi deb nomlab qo'yishadi buni. Bu harom bu. Bu halqani kiyishlik, Alloh sabab qilmagan narsani sabab qilishlik bu kichik shirk. Alloh sabab qilmagan narsani sabab qilishlik bu kichik shirk. Bu birinchidan bu ma'siyat. Ikkinchidan bu uzuk taqishlikda mushrik va kofir va nasoralarga o'xshashlik bor, tashabbuh. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum." Kimda kim qaysi bir qavmga o'xshaydi, o'xshatsa o'zini, u shulardan bo'ladi. Bu ikkinchi balosi bu. Uchinchisi o'sha uzukni taqqan odam ikkinchi jihat u nima erkak kishi bo'ladigan bo'lsa, erkak kishiga tilla uzuk taqishlik harom. Nabiy sollallohu alayhi va sallam oltin bilan ipak nima ipakni olib qo'llariga olib etarlarki, mashi ikkita narsa mani ummatimni erkaklariga harom qilindi deydilar. Demak, mana shu narsalar shariatda mumkin emas.